Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Barchangizga ushbu haftaning juma kuni muborak bo'lsin. Barchangizga juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Barchamizdan Alloh o'zi rozi va rizo bo'lsin. Aziz obunachilarim. Mana men Safuzdagi imoratimning ustida tom qismida Safuzda kaptarlar yig'ilishib mana navbatdagi yig'ilishga tayyorlanmoqdalar. Mana ko'rib turibsizlar. Majlisimi, yig'ilishimi bor, hammasini to'planishgan. Hammasi o'zini lavozimi va mansabidan kelib chiqqan holda taklanishib turibdi mana. Navbat bilan taklangan holda turibdi. Ko'rib turibsizlar. Kaptarlar. Bugun juma kuni. Alloh taoloning muborak kunlaridan biri. Juma ayyomi. Hazil-hazilu kaptarlarim shu tom qismida yig'ilishib. Tongda otishini, ya'ni quyoshning chiqishini, bu xayrli juma kuni boshlanishini kutib olishyapti. Azobunachilarim, albatta iloji boricha tong sahar turishlikka harakat qilingizlar, chunki tong sahar Alloh taolo bandalarini rizqini bo'lib berar ekan, taqsimlab berar ekan. Farishtalar orqali, ya'ni insonlarga bandalarini rizqlarini bo'lib berar ekan. Buni kim uxlab yotsa, kech tursa rizqi qiyilgan bo'ladi. O'shaning uchun ertaroq turib ishlarni bismillahir rohmanir rohim deb boshlab olish kerak. Aytishadiku, kto rano встает, тому Бог дает, дейдіку. Азобнашлар. Барчаңызға жума айамыңыз мұбарак болсын. Барчаңызға иншаллах хайырлы, саудатлы, баракатлы келсін жума күні.